6 ay kutgan mashina. Yo, magnetofon. Eng qizig'i ozor. Oyna ko'taradiganlarni. Ha, o'sha eng qizig'ini hozir ko'rsatamiz. Bittasi tom ishlashyapti, bittasi tom ketmaydi. Mana, mana. Ana oxirgisi yopilmadi mana. No ochilmadi mana, endi bu ochiladi. Mana. Bitta bura var, ha. Telma teskari. Ha. Ayvon. Shu 6 oy kutgan mashina. Mana mana. Ishi quflamayapti, mana bittasi ochiladi. Mana. Ya qoyili. Endi gapni. Endi kutamiz, endi to'g'irlab berishadi. Kentira oldim, baloga qoldim, kemga tupurdim, maytafon qari, narx osmonda, sifati nolda, jengin ammadi, maytafon qari.